alaykum yana bir bor barchaga. Mana siz bilan uchrashganimda bog'ayta xursandman. Bugun sizlar bilan birgalikda Bellur to'yxonasida birinchisiga xudo xolasa manpar, ikkinchisi qozon kabob, kitoblik povur, paxi povur tayyorlab beradi. Mana hozirgi topga ishlarini boshlayorgan. Aqlayman deyaptilar-ku. Akam olmayman, ha bo'lmaydi. Kimniki deydi. Tovuq nimaga? Uyg'urcha ko'raman. 2 kilo bo'libdi hozir. Kilosini bilmayman. Kilosini bilmayman. 30 kilo bor. Bitta bor, 30 kilo. Bu lajiga? Ha, lajiga. Bak 200 kishilikmi? 200 kishilik mahsulot, manfaat bo'ladi. Nima mahsulotda ketadi hozir bunga pax? Bunga hozir qizil balgar bo'lyapti, koreys karam bo'lyapti, kabachka bo'lyapti, oq turkdan bo'lyapti mana. Keyin sildirlar bo'ladi. Har xil mana pripravalar mana. Jandu. Mana ular beriladi. Har xil. Xullas kalam 22 xil. 22 xil. Mana original rossiyskiy. Qarab mana pripravalar mana har xillari 3 xil. Qapagan narsalar. Xullas kalam 230 kishilik ovqat bo'ladi. Shunday. To'g'ralishga ham e'tibor berasizlar. Ko'p katta bo'lmagan holda normalni 2,5 sm, 3 sm atrofida. Undan katta bo'lmagan holda, ko'p kattasi ham bachkana chiqib qoladi, ya'ni yaxshi vid bermaydi. Necha kilo go'sht bo'libdi hozir manparga baqqi? 10 kilo go'sht. Uncha katta bo'lmagan holda go'sht. Uzunligi 15 sm standart. Piyoz ham to'g'riladimi bunga hozir? Ha, piyoz ham. Piyoz, chesnak. Hammasi. Lach manpar ovqatimizga 22 xil mahsulot ketadi. Ha. Ha? Yo'q, olmayman. 3 litrlar, 2 litrlardan yo'qmi? Piyoz ham kubik to'g'raldi. Va nihoyat mana boshlayapmiz ovqat jarayonini. Avvalambor qozonni yuvib oldik. Undan keyingi qilinadigan vazifamiz mana yog' solinyapti. Qancha yog' beramiz? 2,5 litr yog' solamiz. Simichka yog'da. Proses boshlandi, jarayon. Ovqat jarayoni boshlandi. To yog'imiz qiziganga qadar mana bu xonaga kiramiz, ya'ni tayyor mahsulotlarni saqlash joyiga mana bu ukalarimiz kolbasalardan asar qilyapti. Ko'ringni, sir, brinza. Qizlar ham yordamga kelgan. Manparga ketadigan, ya'ni pripravalardan. Marhamat. Va nihoyat mana boshladik. Birinchi bo'lib qozonga go'sht solinyapti. Bismillah. E'tibor beringizlar, avvalambor simichka yog' qo'yganga ko'p qizdirib yuborish kerak emas. Chunki simichka yog' ko'p qizigidek bo'lsa, achchiq o'zidan ta'm chiqaradi. Ovqatni nimasini buzadi. Shunga juda ehtiyot bo'lish kerak. Yonimizdagi qozonga esa
tovuqni qovurish protsessi. Ya'ni laji. Shunaqmi? Ha, ranji. Necha kilo yog' solindi bunga? 15 ta. 15 kilo yog' solindi. Tovuq go'shtini standart 40-45 grammdan kesib olindi. Ko'p katta bo'lmagan holda mana yog'ni yaxshilab qizdirishyapti. Qozonga solib qovurib olinadi. Va nihoyat mana go'shtimiz qovurilib chiqdi. Endiki navbatimiz nimada? Piyoz bilan chesnok. Piyoz bilan chesnok. Qovurlik aytganimdek juda nozik, mehr bilan qovurish kerak. Mehr berib. Qovur shu qozonga qo'yishga boshlagandan to tayyor bo'lgunga qadar qozonni boshidan hech qimirlamaydi. Sababi hamma qovurlarning o'zining sekreti. Mana piyozimizni zaylashni qozonga. Va nihoyat mana tovuqimiz ham qovurilib chiqdi. E'tibor bering. Navbatdagi vazifamiz mana piyozlar qovurildi. Endi kun sovuqligi uchun farqi yaxshi ko'rinmayapti. Navbatdagi mana tomat. Qancha tomat beramiz? 1 litrlik banka, o'rik zot. Endiki vazifamiz yaxshilab qovurib olish. E'tibor beringlar qovurishga. Tomat, piyoz, chesnok o'ziga yarasha hid, o'ziga yarasha rangga kiryapti. Ozroq qovurilsa, chiroyli qovurilsa rang beradi. Qahvoni necha yildan bir qovurlik kasb qilib kelyapsiz? Qovurildi 2 yildan beri. 25 yildan beri qovurilib turibdi. 25 yildan bir. Bu kichkina staj emas. 25 yil shu bir kasbni egallash, mehr berib. Gap yo'q. Endiki vazifamiz nimada? Mahsulotlar solinadi. Nimani kabachki? Kabachka. Bo'l to'g'rab qo'ygan, zagotovka qilingan. Mana haqiqiy power. Eng birinchi ochlikda tozalikka e'tibor berish kerak, chunki ish jarayonida. Mana e'tibor bering. Endiki nima solamiz hozir? Bo'ldi. Har bitta 100 taga bir dona, 100 kishiga bitta solinadi. 100 kishiga bitta. Mana 300 kishilikka mo'ljallangan 3 pachka bilan. Keyin mana 12 xil priprava, originali. Buni ham har xillari bor. Ha, buni ham har xili Har xili bor. bor. Bu rossiyskiy yozilgan mana, Rossiyada yozilgan mana. Mana. Gap yo'q. Mana. Mana endi. Bu nimani qo'limizdagi? Bu har xil alfa bodyom solinadi, duvodishkalar solinadi. Mana alfa bodyomlar ham beradi. Ham ovqatni hazm bo'lishiga ko'maklashadi. Shunday. Manfar ovqat bu qishki ovqat. Shunday ham farq bor. Qishli ovqat mana duvodishka pishirdik. Tuyulgan holatda. Biradni to'sh uchun ham beradi. Xo'sh, bir manfar qilishga necha soat vaqt ketadi? 1 soat vaqt ketadi. O'z mana jarayonimiz 1 soatda mana Zagotovka qilingan bo'lsak, axir yana o'z tovuq qovurilganicha deganicha 1 soat ketsa, dedikda 2,5 soatga tayyor bo'ladi. 2,5 soat, 3 soatga tayyor bo'ladi. Ko'p ham hidratni yormas kerak. Xamirlari bor mana. Ko'p
Tuz. Aha. Osh tuzi. Osh tuzi mana. Kitayski emas. Ko'p kishi kitayski solib turib ovqatdan beraman deb buzib qo'yadi. Shunday farqi bor. Shunday. Bu un bu. Bu quyuq qilish uchun bu. Mana qovurib so'kib chiqqandan keyin solamiz. Quyuq un. Quyuq bo'ladi, ha, o'zimiz undan. Farqi yo'q, uni qanday bo'lishidan qat'iy Yo'q, nazar. qat'iy bo'lishdan farqi yo'q. Faqat mana unda ham me'yori bor. Ko'p berib olsak, but qolib qoladi. Me'yor bersa, quyuqlashib, shira ham beradi. Значит, 300 kishilikka 1 kilo yetadimi? Yo'q, 1 kilo ko'p bu. Boqqa gidida yarim kilo ishlataman, yarim 600 gram. 600 gram ishlatiladi. Mana mahsulotlarimiz yaxshilab qovurib olindi. Soqlar chiqdi mana, ko'chalarga mana soqlar chiqib, narsa qildi. Ana endi mana un so'ganimiz quyuqroq bo'lishligi uchun havoxona sovuq qor yog'yapti-ki, shira bo'ladi bu. 600 gram un berildi. Ha, berga 600 gram beriladi. Значит, har 100 kishiga 200 gramdan un. Shunday. Mana. O'zi mana jarayoni mana qo'yilganga o'zi bilinadi quyuqligi. Kam bo'lsa yana solinadi. 600 gram molni yetadi, bemalol. 600 gram un solindi. Bu mana girdidan mana kovlab turgan sababi girdidan uni qovurgandan keyin yopishi mumkin. Kovlab turish kerak. To yog'i chiqib kelaveradi. U qovurib bo'laverganda yog'lar mana sizda paydo bo'laveradi. Yog'i chiqqandan keyin u Endiki unlari chiqib bo'lib mana qovurib bo'ldi, mana yog'lari paydo bo'ldi. Mana unlar qizardi. Endi suv berish yaqinini bo'lyapmimi yo yaqin bo'lyon bo'lmasa suv berishingiz mumkin. Bizga endi yaqini borligi uchun yaqini suvini beramiz. Mazali bo'lish. Mana jarayon berilyapti mana, to'g'lanmoqda. Shirasiga qarab suv beriladi. Значит, 300 kishiga necha litr suv ketadi? Kishiga gidini 3 paqa suv beraman. 10 litrdan значит 10 30 litrdan 30 litr beraman. Tasavvur qiling. Chunki yerda mahsulot ko'p bo'lgandan keyin ko'payib ketadi. Faqir bo'yicha litr hisobiga suvga hisoblasa kam bo'ladi, lekin mahsulotlar ko'p. Har bittasi yarim kosadan qo'ygan taqdirda ham 300 kishiga bemalol yetadi. 320 kishiga boradi. bo'ldi, Bu rahmat. haydab chiqqandan keyin sirdir narsalar kiradi. Bu jarayonni ham olamiz. Mana shu tovuqdan necha xil ovqat qilsa bo'ladi? 30-40 xil ovqat qilsa bo'ladi. Значит, turiga qarab har xil ko'payib ketaveradi. Kurini bulyon, tabaka, har xil nima. Marhamat, e'tibor bering. Bu nimaga hozir? Qozon ko'pkam lachiga, ha bu. Bu lachiga. Yana bir shunday kasb borki, to'yxonada samovarchilik. Bu ham o'ziga yarasha mas'uliyatni nima qiladi? Kecha kunduz uxlamasdan shu xalqimiz uchun choy qaynatish uchun. Mana shu Bahodir aka. Bahodir aka qancha choy qaynatyapsiz bugunga? 2 samovar. 2 samovar. 500 litr. 500 litr suv. Mana ovqatimiz ham qaynashyapti, qaynayapti. Mana bu yerga mana lachi uchun sous yasashdi. Sous yasaldi mana lachiga. Kashmish, chusnok, murch, qalampir. Limon ama Yo'q, limon. limon qo'shilmadi. Tomatli sous, значит, to'g'rimi? Ha. Tomatli sous. Va nihoyat mana ovqatimiz qaynab chiqdi. Baland alov kerak emas endi. Endi past alovda turadi. Bu yerda esa mana lachi suzilyapti. Najani kurishga olibga. Kurishga o'zak endi, kisoristadi. Ha. Kurishga Mana ovqatimiz ham qaynayapti mayda alovga. Hidini kamera orqali yetkaza olmayman, gap yo'q hidiga. Paxpovur, rahmat. Gap yo'q lekin hidiga, vobshe. Nihoyat mana ovqatimizga nima beramiz hozir paxpo? Seldir beramiz, seldir. Seldir. Nechi bog'? 2 bog'. 2 bog' seldir. Tam berish uchun. Tam berish uchun, go'sht berish uchun. Yana qancha qoldi ovqatimiz tayyor? Ovqatimizga
xamir qo'lli, xamir solishimiz bor, xamir. Mhm. Necha minutdan keyin solamiz xamirni? Bu xamirni endi hozir mana Ovqat tayyor bo'lishdan ovqat tayyorlashdan odam kelishdan mana to'ylarga bo'lsa 15 minutlik xamir solinadi. 10-15 minutga xamir tayyor bo'ladi. Mana xamirimiz. Zavarka olib kelgani yo'qmi? shundoq. Va nihoyat mana ovqatimiz tayyor bo'lib qoldi. 15 daqiqa qoldi. Xamir solamizmi o'zi paxta? Çok şükür. Mana endi xamirda bor. Bitta xamirni qarayman-da. Qancha xamir berilyapti? Hozir 1,5 kilo xamir. 1,5 kilo xamir. 1,5 kilo xamir. Значит, har bir 100 kishiga yarim kilodan 500 grammdan 1,5 kilo 300 ta odamga. Mana ikkinchi qozonimizga qozon kobimiz ham tayyor. Tovuqdan qozon kob. Hamma povurni stili har xil, pishirish uslubi. Va nihoyat mana ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Qani paqijon ovqatdan mana nihoyat ovqatimiz tayyor. Ochiq ishtag'ala bilan. Agar ovqatimiz yoqqan bo'lsa, klass bosib podpisatsiya qilish yoddan chiqmasin. Kelgusi dasturga uchrashguncha xayr. Hammaga omad. Povurlarga rahmat. Avvalambor xalq xizmatiga hamisha bo'laveringlar. Xalq nazaridan qolmanglar. Sizlarga ham katta rahmat.